think you should be. Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridagi hamyurtlarimiz diqqatiga. Agarda siz O'zbekistonga arzon va ishonchli yetib olaman desangiz, sizlarga UzAvtotrans o'z xizmatlarini taqdim qiladi. Xizmatlar Moskva, Toshkent va Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishlarida amalga oshiriladi. Bundan tashqari migratsion kartasini yangilash uchun chegaraga borib kelish va O'zbekistonning barcha viloyatlariga, hattoki uyingiz eshigi ostigacha katta-yu kichik yuklarni jo'natish xizmatlarini ko'rsatadi. Xizmatlar arzon, qulay va 100% ishonchlidir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizda ko'rib turgan raqamlarga telefon qilib bilib olish ingiz mumkin.
Thank you.